Imom Buxoriyning dadalaridan juda katta miqdorda meros qolgan. Merosni, o'sha merosni bir o'g'ri poylab yurar ekan. Uyga tushib shuni olaman deb yurar ekanda, katta miqdorda ekan endi. Buxoriy bu merosni olib safarda chiqib ketdi. Orqasidan o'g'ri ham chiqqan. Bir joyga kelib kemaga tushdi. Kemada ketayotdi, yana orqasidan yurdi. Buxoriy juda e'tiborli odam bo'lgan. Kirgan joyida, turgan joyida odamlar o'tirmagan uni oldida. Tik turgan. Shu darajada e'tibori kuchli odam bo'lgan. Bunga alohida joy qilib berishgan, hamma qo'riqchi e'tibor qilib turgan uchun o'g'ri pulni ola olmagan. Oxiri nima qilgan? Bitta yo'l topgan. Qarasa, qirg'oq yaqinlashyapti. Bitta yo'l qilgan, aytganki, meni degan katta miqdorda pulim bor edi, o'g'ri o'g'irladi deb janjal boshlagan. Hozirgi sharmandalarga o'xshaganda, sharmandalar birinchi baqiradi-yu chiqib olib. Imomlarni allachi deyapti. U o'g'ri o'shalar, o'sha o'g'rilar u. Birinchi baqirganiga e'tibor qilasiz, o'g'rini taniysiz shunda. Qanaqa edi, shunaqa edi, shunaqa edi. Hammani titishgan. Titganda chiqmagan. Buxoriyni titish birovning xayoliga ham kelmaydi. Hech kim Buxoriyni titishlikka jur'at qilmagan. O'g'ri aytganki, "Yo, buni ham titasizlar" degan. Chunki shunda bo'lish kerak degan. Buxoriyni ham titishgan, Buxoriyda ham yo'q. O'g'ri lol bo'lgan. Qirg'oqqa tushganlardan keyin o'g'ri kelib, o'zi yakka turganda Buxoriyga kelib so'ragan. Pulni bilardim degan. Men o'zi o'g'riman degan. Sizni degan, "O, falon joydan buni kuzatib kelyapman. Sizlarga ma'lum edi" degan. Qayerga bekitdingiz, to'g'risini ayting degan. O'zini pulini. Deganda bu gap chiqqan zahoti uni dengizga tashlab yubordim degan. Tashlab yubordim. Nimaga? Buxoriyga shunaqa gap bo'lgan edi degan tuhmat. Tuhmat bo'lsa-da, shunga o'xshagan gap meni hadislarimga ta'sir qilib qolishligidan qo'rqib tashlab yubordim uni degan. Ya'ni bu odamlar shunaqa odamlar bo'lgan.